Hozir bizni Madoga desertga kirdik. Endi man yemayman, lekin Aziz akam hozir uchta desert beribdilar. Video olyapmiz hozir, то есть olyaptilar, olib beraman mana shu. Yov yov yoli. Hozir mana shu desert yo Madoni plyusiga ishlaydi yoki minusiga ishlaydi. Azizga. Unchalik emas u. Man yaxshi bolaman. O'sha Aybim bor. Sizlar haqiqat gapirib yuboradi. Kameralar artuvchi tayinlanyapti hozir, yoki u yoqli yoki bu yoqli. Vallahi. Ay, tavba, aka. Nima? Sarana qiling endi. Man hali hech nima qilmadim, hali natijani bilmaymiz-u. Ko'rinishi juda chiroyli. Mana mangoni juda chiroyli bo'yashibdi. Ana limon juda Limon. chiroyli. Mana bu dekoratsiyasini qarang. Bu Michelin yulduzi bor restoranlar bunchalik desert dekoratsiya Yo'q, lekin man zakazimdan yaxshi подача.